Mijozlarimizni talab va istaklariga binoan baquvvat, mustahkam divanimiz. Bu divanimizni ustiga farzandingiz chiqib sakrab o'ynasa ham bemalol ko'taradi. O'rtalariga temir угольный tashlaganmiz. Nafaqat farzandinglarni buni ustiga chiqib sizlar ham sakrasanglar bo'ladi. Yuqori sifatda, arzon narxlarda. Narxini videoni oxirida aytib o'tib ketaman. Divanimizdagi 3 ga 4 tarikorak ishlatganmiz. MDF mexanizmlari zavod mexanizm. Qo'lda yasalgan mexanizm emas, bu sizlarga uzoq muddat xizmat qilib beradi. Divanimizning yonida kattagina sandig'i bor, ko'rishingiz mumkin. Аккуратный zavod mexanizm ishlatganmiz. Divanimizning размер lari 250 ga 150 размер da. Narxi 3 million 100 ming so'm. Bu divanimizning har xil расцветка lari mavjud. Buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, kommentariyada plyus qoldiring yoki direktdan yozsangiz, biz sizlarga har xil ranglarini va to'liq ma'lumotini beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz kelishilgan holda.